Niçi kundan biyon, niçi oydan biyon uklamagan. Ahvolu chatoq. Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Nasim Xolov kanalimga xush kelibsizlar. Do'stlar, mana kechadan beri Alijon bobo haqidagi videomni kommentariylarini o'qib boryapman. To'g'risi juda ham hayron qoldim. Kommentariylarni o'qib, oldingi safar intervyu olmay o'zim gapirib qo'yganimda juda ko'pchilik aka-ukalar yordam beramiz deyishdi. Hatto kechadan beri mana karta-parta qo'yib, pul-mul yig'ib harakatni boshlaganmiz. Inshaalloh. Lekin juda ham sus, juda ham ko'ngildagidek emas. Juda bir xunuk ahvolda, chunki kommentariyada juda ko'pchilik qariyalar uyiga topshiring, eng zo'ri ma'quli shu deb yozishibdi. Mayli, bu gap ham qaysidir taraflama to'g'ridir, lekin do'stlar, faqat Alijon bobo emas, balki boshqa bobolarimiz ham bor. Marhamat, videoni ko'ringlar, tushunib olasizlar. Boboy uxlayaptilar. Nechi kundan buyon, nechi oydan buyon uxlamagan. Yotib yotoqda uxlamagan. Faqat o'tirib skameykalarga uxlab kelyapti. Ahvoli chatoq. Stolga o'tirib, necha oylardan beri uxlayotgan boshqa bir bobomiz bor. Yosh katta. Ya'ni Toshkent shahrida ichida mana shunaqa insonlarimiz ham bor. Lekin hayron qoladigan tarafim shuki, men xohlayman O'zbekistonimizda hech kim ko'chaga qolmasin. Hech kim sarsongarchilikni ko'rmasin. Biz agar yoshlar e'tibor bo'ladigan bo'lsak, erta xudo ko'rsatmasin, o'zimiz shu holga tushishimiz mumkin. O'zimiz ham tirik jon, baribir qariymiz, umr o'tapti, vaqt o'tayapti. Lekin biz qariganimizda qaysidir bir boshimizda xudo ko'rsatmasin bir kulfat tushib, mana shunaqa ko'chama-ko'cha bo'lib qoladigan bo'lsak, ko'chalarga yotadigan bo'lsak, lekin hech kim bizni xabar olmasa, bundan qo'rqinchlisi bo'lmasa kerak meningcha. Aka-ukalar, bilmadim, может bir kattaroq komanda qilarmiz. Может bir bir-birimizni qo'llab-quvvatlarmiz. Может maslahatlashib bir ish tutarmiz. Do'stlar, men telefon raqamlarimni ham qoldiryapman. Menga maslahatlaring kerak. Bir nima qilaylik, aka-ukalar. Bu holatda bilmadim, endi o'zimizcha to'rtta podpischi yig'ib, o'zimizcha tam blogerlik qilib, ko'chalarda karlab, kirlab yurishdi bilamiz-u, lekin asnavnoy blogerlikda maqsad nima? Maqsad bir xalqimizga, o'zimiz bilan birgalikda shu kunlarni kechirayotgan insonlarga, shu qiyinchilik ko'rayotganlarga bir yordammi yoki prosta pantovatsiyami? Men o'ylaymanki, blogerlik bu pantovatsiya emas. Bu kimgadir nimanidir delavoylik qilish emas. Xalqqa va'da berib kirganmiz bu ishga. Inshaalloh qo'llab-quvvatlanglar. Biz yordam beramiz, biz harakat qilamiz, biz vaqtimizni ajratamiz deganmiz i bu gapimizga to'la to'kisligicha turib berishimiz kerak. Shuning uchun aka-ukalar, sizlardan faqat poddershka, yaxshi ideyalar, yaxshi maslahatlar so'rab kutib qolamiz inshaalloh. I ikkinchi bobomizga qanaqa yordam berish kerak deb o'ylaysizlar? Osha mana stullarda uxlab kunini kechiradigan bobomizga. Nima deysizlar? Bu insonni ham qariyalar uyiga topshirish kerakmi? Nima qilish kerak? Paka Alijon bobomiz yaxshi ahvolda bir yerga joylashtirganmiz, lekin dalchi bu bobolarimizga agar konkretni bir постоянно turadigan, yotib turadigan bir narsani ko'rsatib qo'ymasak, ertaga bularni ahvoli voy bo'ladi, chunki yoz tugayapti, ujit yoz keladi, bahor tugayapti, ertangdan qish, yomg'ir, sochin, sovuq boshlangandan keyin to'g'risi bizlar uyimizni ichida o'tirib sovqotadigan darajada bo'lib turgan vaqtimizda kimdidir o'ylash, kimgadir yordam berish bu xayolimizdan tochni ko'tariladi. Shuncha aka-ukalar, issiq kunlarda, yaxshi kunlarda hozirda harakatimizni qilaylik. Salomat bo'linglar, sizlardan ajoyib kommentariylar va maslahatlar kutib qolaman. Salomat bo'linglar.